şunu rivojlantirmoq uchun ozroq yer ishlaringizni iltimos qiling. Faqatgina zaxiramizda qaysi yer turgan bo'lsa tanlaysiz. Kredit muroyamoqchiman ishlatishga. Bizda o'zimiz yordam beramiz, o'kilsiga ham shartnomalarni bildirishga ham o'zimiz uyga olib kiramiz. Bir hafta uzoqi bo'lmasa 3 kunda olib kelaman. Kreditga asalari olmoqchi edim, asalari qilmoqchi edik. Aprel oyidan boshlab birinchi semestr berish boshlaymiz. Sağ olun efendim.